Beruniy tumani xalq ta'lim bo'limiga qarashli 4-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida Qoraqalpoq tiliga davlat tili maqomi berilgan sana keng nishonlanmoqda. Dastavval maktabda til millat g'ururi mavzusida ochiq darslar tashkil qilinib, unda o'quvchilar yil davomida Qoraqalpoq tilidan olgan bilim va ko'nikmalarini yana bir bor mustahkamlab olishdi. Shu o'rinda kichik bir ma'lumot, Qoraqalpoq tili turk tili oilasining qipchoq guruhiga kiradi. U qozoq hamda no'g'ay tillariga yaqin. Bugun maktabda tashkil qilingan ochiq darslarda Qoraqalpoq adiblari, shoir va yozuvchilari hayoti va ijodi haqida ma'lumotlar keltirib, ularning ijod namunalari o'quvchilar tillarida yangradi. Shundan so'ng maktabda Qoraqalpoq tiliga davlat tili maqomi berilganligiga 32 yil to'lishi munosabati bilan bayram tadbiri tashkil qilindi. Unda maktab o'quvchilari tomonidan Qoraqalpoq tilida she'rlar va qo'shiqlar ijro qilindi. Iste'dodli o'quvchilar tomonidan tayyorlangan bayram tadbiri va sahna ko'rinishlari yig'ilganlarga xush kayfiyat baxsh etdi. Darhaqiqat, fan oyligi ta'lim muassasalaridagi ta'lim-tarbiya jarayonining zamonaviy talablar darajasida bo'lishini ta'minlash, fan o'qituvchilarining pedagogik mahoratini oshirish, ularning ijodiy izlanishlar va mehnatlarini ro'yobga chiqarish omilidir. Bugungi tadbirda ham o'quvchilar o'zlarining chiqishlari bilan Qoraqalpoq tilida Qoraqalpoq adiblari ijodidan o'z chiqishlari orqali namunalar keltirdilar. Tadbir yakunida faol o'quvchilarga maktab ma'muriyati tomonidan faxriy yorliqlar topshirildi. Mening Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy rayonuna qarасылы 4-чи орта мектепте Qoraqalpoq тили 1 декабрге арналган Qoraqalpoq тил халканын байрам кечеси шүлкемлештирилмекте. Ал тил ар бир миллеттин бийбаха байлыгы. Себеби тил аркалы ар кандай инсан, ар кандай миллет, халк өзүнө тән миллий өзгөчөлүгүнө ээ болот. Ал 1989 жылы 1 декабрде Qoraqalpoq тилине тил бийлиги берилүү мүнөсөбөтү менен ал жамиятыбызда өзүнүн орун табуу имканиятына ээ болду.